Akalar. Biz hozir metr ba'd etdi. Metr ba'd etdi. Pritseptashi Uni o'rtadagi qayerga qo'yadimi? O'rtasiga qo'yadimikin? shu ulanadigan joyi chirib ketgan ekan, akalar. Boshqa qilinyapti, boshqa qo'yilyapti. Bunaqasi. Listlari ham boshqa qo'yilyapti tashlab. Bunaqasi. Mana, aka. Aql Endi qarang. 72ga. 72 mi? Ha? Terib olgan. Yangi bo'lyapti. 72 o'rta. Ha, qiloylar. Akalar. Ha. Ana eskisi. Mana beriga 10. Ha. Eskisi chirib ketgan ekan, akalar. 71 ga turibdi. Olib tashladik. 71. Olib tashlab boshqa Ha, nimani-da? qo'ydik. Necha ekan 71 aka? Akalar. Bag'atdan olmadik. Masholi aka, masholi bag'i. Mashetdanmidi deyman. Sentrdan emasmidi? Mashetdan bo'ladi. Ha, uni. Listlargacha yangi. Ha, o'sha qochib qolsam. Tepasidagi rama qo'yildi. Jijichi urish kerak ekan. Pollari ham bityapti. Pollarini ham yangi qo'yilyapti boshqa. Akalar. Pollari ham o'sha qo'yilyapti. Bitta Isuzu ham terilyapti. Avtobusda samosval qilinyapti, akalar. Ichlari o'ng tarafda edi, mana chap tarafga olindi rollari ham, sidinalari ham. Samosval qilinadi bu. Akalar. Senji kalla. Elektr montaji qoldi, kuzov qoldi. Xudo xohlasa bitadi bu ham.